Alaykum dada. Dadajon. Kim kavushimni orqasini bosib tayladi? Kim? Aya, men deng. Men, dadasi. Uning соленый salatini yaxshi ko'raman-da. Bo'lmasa, po'rillatmasdan yech. Chapillamasdan ye ovqatni. Hop. Ikki qo'lda sindir nonni. Suyanmasdan o'tasan. Nogironmi bu? Tarbiya berishni bilmaysan, qishloqqa. Chapillama, kuchuk, chapillama. Onangni. Besh. O'qishdan nimaga to'r olding? Uxlab qolibman. Almashtir. San nima kundaligingni olib kelmading? Dadajon, shuni stulchik ko'tarib kelyapti. Bor, olib kel stolni. Jig'lama, bo'ldi, jig'lama. Jilayappa. Qayda yuribsan? Bola jig'lab yotibdi-ku. Lalaka tagliklar olib keldim. Nima edi u? Ha, bolaga taqsangiz, mazza qilib yotadi, hattoki taglik borligini ham sezmaydi. Qaydan olib kelding? O'zbekiston hamma magazinlarida bor, hattoki Uzum Marketdan заказ qilsangiz ham bo'ladi. E, to'g'ri gapir, reklamachiga o'xshab gapirasan. Reklamasiga pul olganmisan? Yo'q. Tariqa, ko'zimga ko'rinma, bolaga o'zim qarayman. Qarashni ham bilmaysan. По полям, по полям, синий трактор едет нам. Келик, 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 лошади поем. Qaytada keldi? Tuya ko'rdilaringmi? O'la, yer ko'rganimiz yo'q. Ochib qo'ymanmi, kulasan? Tog'dan tushmas qor bo'ling, dada.